mutlaqo mutlaqo hazir bo'lsin ehtiyot bo'lsin u uning darsida shug'ullanayotgan unga qatnayotgan kishilarni ko'paytirish bilan o'ziga muxlis orttirishni o'z atrofiga ko'pchilik jamlashni qasd qilishdan hazir bo'lsin mutlaqo hazir bo'lsin nimadan atrofiga odam jamlashdan nima bilan jamlaydi unga kelib dars olayotgan unga qatnayotgan kishilarni ko'paytirish bilan odam yani, ko'paytirishga qiziqmasin atrofiga odam yig'ishga bizda karyera deb qo'yadiyu karyera qilishga qiziqmasin bundan hazil bo'lsin mana bu katta ofat ko'pincha odam hatto pulga qiziqmasligi mumkin hatto dunyoda ko'rinishi zohid nochor bo'lishi mumkin lekin atrofida muxlis ko'pligi odamlarni unga rom bo'lishi shogirdi ko'p bo'lishi bilan quvonishi bor shuni qasd qilib qolishi bor mana bundan hazil bo'lsin endi buni qaydan biladi u odamda shunaqa illat bormi yo'qmi atrofida odam yig'ilishi muxlis orttirish shogird ko'paytirish qasdi bormi yo'qmi goho bu narsa zohir bo'lmaydi ko'pincha zohir bo'lmaydi u ko'rinishdan pesabillloh qilayotgan odamga o'xshaboladi o'zingizga ham o'zingiz man pisabilllo qilyapman Pis deb o'ylaysiz lekin uni haqiqatda xolismi emasmi qaydan bilsa bo'ladi bir alomati bormi desa alomatiga endi ishora qiladilar aytadilarki shogirdlarining davrasidagi kishilarning o'zidan boshqa ilmidan manfaat olinadigan kishilarga borib ilm olishi ularga biror quron o'qib berishini yomon ko'rishdan ehtiyot bo'lsin menda o'qiyapti bolalar shogirdlar u ularni boshqada o'qishini yomon ko'rishim o'zidan boshqasida ilm olinadigan kishilarda ilm olishini ashoblarining ya'ni shogirdlarining o'zidan boshqa ilmida manfaat bor kishilardan ilm olishini yomon ko'rishdan asrasin asransin hazir bo'lsin